Annyeonghaseyo Robun, assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Demak, bugundan boshlab biz koreys tilini noldan boshlaymiz. Bunda bizga asosiy qo'llanma sifatida Seoulde Hangugo kitobi yordamga keladi. Shu kitoblarni demak, birinchi qismidan, ya'ni boshlang'ich qismidan o'rganishni boshlaymiz. Demak, mana ko'rib turganlaring Seoulde Hangugo 1A kitobi. Bunda asosan birinchi qismida demak, koreys tilidagi asosiy grammatikalar berilgan. Dastlab demak, birinchi o'rganadigan narsamiz bu boshlang'ichlar uchun, endi koreys tilini boshlayotganlar uchun bo'ladi. Bu harflar, ya'ni hangil deyiladi. Koreys tilida demak 40 ta harf mavjud. Ularni demak 19 tasi undosh bo'ladigan bo'lsa, 21 tasi unli harflardir. Xo'p, unli va undosh harflarga o'tishdan oldin biz o'zi koreys tili, ya'ni hangilni kim yaratgan va nima maqsadda yaratganligini aytib o'tib ketishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, Koreyani qirol Sejon 1943, ba'zi ma'lumotlarda 1944-yilda deb beradi. Koreys tilini yaratdi. Ya'ni nima maqsadda yaratdi? Undan oldin, bu koreys tili yaratilishidan oldin, koreys harflari yaratilishidan oldin koreys xalqi Xitoy iyerogliflaridan foydalanardi. Xitoy iyerogliflari esa judayam murakkab bo'lgan va oddiy xalqni o'qishi uchun judayam murakkablik qilgan va ularni ko'pchilik qismi bilimli bo'lmagan, omi xalq bo'lib qolavergan. Shuni yo'qotish maqsadida qirol Sejon hangilni, ya'ni koreys alifbosini o'ylab topadi. Xalqim demak o'qisin degan maqsadda va koreys harflarini, ya'ni hangilni 3 ta unsur asosida yaratadi. Demak, dastlab 3 ta belgi yaratgan va shu 3 ta belgilarni bir-biriga qo'shilishidan demak 40 ta harf yaratyapmiz. Mana birinchi belgini ko'rib turgan bo'lsangiz, bu demak osmon, ya'ni Hanil deb nomlab olgan. Mana bu belgimizni esa tang, ya'ni yer deb atagan va mana bu belgini esa saram, ya'ni odam deb atagan. Mana shu belgilarni bir-biriga qo'shilishidan esa harflarni hosil qilgan. Masalan, odamga osmonni qo'shishdan A harfini, yoki osmonga odamni qo'shishdan O harfini, yoki mana bu holatda U harfini, yoki mana bu holatda U harflarini yaratyapti. Mana shu tarzda 40 ta hangil, ya'ni koreys alfabeti yaratilgan, dunyoga kelgan qirol Sejon tomonidan. Xo'p, aytib o'tganimdek, koreys tilida jami 40 ta harf mavjud bo'lib, ulardan 19 tasi undoshlar. Undoshlarni chalm deb ataladi, chalm deyiladi va 19 ta undoshlar bor va bularni ko'rib yodlab olishimiz mumkin. Bularga alohida to'xtalib o'tmayman. Demak, ko'rib buni yodlab olaveramiz va bitta e'tiborli tomoni, muhim e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan tomoni, ba'zi harflarimiz demak ikki xil tarzda o'qiladi. Masalan, mana bu harf ham K ham G tarzda o'qiladigan bo'lsa, mana bu harfimiz ham T ham D. Mana bu esa R, L, P, B, S, Sh, Ng, Ch, J tarzda o'qishimiz mumkin bo'lar ekan. Bularni qoidalarini esa, hop, videoni tagida yozib qoldiraman. Hop, bulardan ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Qaysi holatda K, qaysi holatda G tarzda o'qiladi. Hop, mana shu holatda 19 ta undoshni yodlab olishimiz kerak. Hop. Unlilarimiz esa moum deb ataladi koreys tilida va 21 ta unli mavjud. Asosan 10 ta unli, qolgan 11 tasi esa diftong harflari. Xo'p, unlilarimiz tik, mana bu tik holatda yoziladi yoki yotiq holatda yoziladi. Tik va yotiq unlilarga bo'linadi. Hop, bular asosan 10 ta.
Va mana bular esa diftonglar. Diftong o'zi nima degani? Diftong bu ikkita unli harfni bir-biriga qo'shilishidan hosil bo'lgan harflar. Masalan, A ga I ni qo'shilishidan E harfi, O ga I ni qo'shilishidan ochiq E harfi yoki V, V harflari kelib chiqyapti. Mana shu tarzda shuni hisobiga unli harflar 21 tani tashkil qiladi. Xo'p, mana shu undosh va unlilarni qanday yozilish qoidalari bu yerda keltirib o'tilgan. Masalan, A harfining yozilishi dastlabki yonga qarab yoki yonga qarab turib keyin tik holatda O harfi, U harflarining yozilishi keltirib o'tilgan. Yana bitta muhim joyi shundan iboratki, mana ko'rib turganingizdek, mana bu dumaloqcha belgisi. Xo'p, bizda hozir aytib o'tganimdek tik unlilar va yotiq unlilar bor dedik. Tik unlilarni oldidan dumaloqcha belgisi yoki yotiq unlilarni ustidan dumaloqcha belgisi qo'yiladi. Bu dumaloqcha belgi hech qanday o'qilmaydi. Bu tarzda bitta qoida borki, koreys so'zlari agar unli harf bilan boshlansa yoki bo'g'inni boshi unli harf bilan boshlanadigan bo'lsa, ularni oldiga mana shu dumaloqcha belgisi qo'yiladi degan qoida bor. Demak, unli harf bilan boshlanuvchi gap yozmoqchisiz yoki so'z yozmoqchimisiz, doim tik unlini yoniga yozib olasizda bu belgini, yotiq unlini tepasiga bu belgini qo'yib olasiz. Bu tarzda bu o'qilmaydi, faqat unli harfni o'zini o'qib ketishingiz mumkin bo'ladi. Bu harfga aylanadi qachonki patchimda kelsa, buni alohida mavzu qilib tushuntiraman. Hozir bu holatda unlilarni oldida keladigan bo'lsa, demak o'qilmaydi degan qoidani bilib olsangiz bo'ldi. Xo'p, mana bular esa endi so'zlar. Bu siz yodlab bo'lganingizdan keyin, harflarni yodlab bo'lganingizdan keyin bu kitobda berilgan so'zlarni ham o'qishingiz va yodlashingiz kerak bo'ladi. Masalan, bitta harfdan iborat O harfidan iborat bo'lgan bu so'zga aylanib ketadi. Bu 5 degan ma'noni bildirishi yoki I bu tish yoki ikki degan ma'noni anglatishi. Au demak bola, Ai esa chaqaloq, Oi bodring degan so'zlarni keltirib chiqaryapman. Bu yerda esa demak harflarni, undosh harflarni yozilish tartiblari keltirib o'tilgan. Agar kitobingiz bo'ladigan bo'lsa, mana shularni o'zingiz yozsangiz ham bo'ladi. Masalan, ka, ko, ku, ku qilib shu tarzda mashq qilib o'zingiz bemalol bajarib mana bu so'zlarni yodlab olishingiz kerak bo'ladi. Shu koreys harflarini to'liq o'qilishni o'rganib olganingizdan keyin biz asosiy mavzuga o'tamiz. Asosiy mavzularni boshlaymiz. Xudo xohlasa, sizdan hozir talab qilinadigan birinchi vazifa bu demak 40 ta harfni to'g'ri, chiroyli qilib o'qib, yodlab olishingiz va qanday o'qilishligini bilishingiz kerak bo'ladi. Birinchi darsimiz mana shundan iborat, tanishtiruv darsi va siz bu harflarni o'rganib olganingizdan keyin albatta keyingi darslarimizni, ya'ni grammatika darslarimizni boshlaymiz, Xudo xohlasa. Xo'p, sizga sog'lik va salomatlik tilagan holatda bugungi darsimizni yakunlaymiz. Xudo xohlasa, grammatika darslarimizda yana ko'rishguncha deb qolamiz. Salomat bo'ling.